Qaranglar, qizlar, o'zgacha model bularimiz ham, juda chiroyli modeldagi oyoq kiyimlarimiz. Didi nozik, nima deydi, maza qilib kiyishli oyoq kiyimlar olish xohlaydigan klientlarimiz uchun mana eng chiroyli modellarni aralashma qatoridagi oyoq kiyimlarimiz orasiga terib qo'yganmiz. Обзор qilyotgandimda yana qizim. Qizlar, mana bunaqa modellarimiz ham bor. Босоножка lar, xuddi mana shu босоножка larni шлёпка li variantlarini ham topsanglar bo'ladi. Mana buni qaranglar, esinglardan kiyib обзор qilib beruvdim. Shunaqa чётко turar ekan, qizlar, oyoqda shunaqa chiroyli turar ekan. Xohlasanglar, bunaqa прозрачный larimiz bor. Ichlari yumshoqda, mana qaranglar. Maza qilib kiyasizlar. Bu yoq tarafi прозрачный, bu yoq tarafi oyog'inglar ushlab turadi. Zo'r yarashadi oyoqda. Variantlarimiz ham bor. Mana buni qaranglar, qanaqa chiroyli. Ko'rasizlarmi? Narxlari o'ziga qarab chiqazilgan. Shunda o'zingizga yoqqan variantni skrinshot qilib jo'natsanglar, доставка orqali chiqazib berishadi yoki kelib olib ketsanglar ham.